O'zbekiston nomi yangragan kinolarni ko'rish istaysizmi? Unda biz tavsiya qilayotgan kinolarni ko'ring. Bu galgi filmimizda o'zbek so'zi, o'zbek tili haqidagi gaplar bor. Bu film inglizchasiga 12 Strong bo'ladi yoki 12 ta qahramon yoki 12 ta pahlavon degan tarjima bilan o'zbek tiliga tarjima qilsa bo'ladi yoki Ruslar uni kavaleriya deb tarjima qilgan, xuddi bir jamoa sifatida. 12 ta harbiydan iborat jamoa o'sha Afg'onistonda bo'lgan harakatlari kuzatilgan. Film voqealari shunga asoslangan. Endi O'zbekiston bilan bog'liq, o'zbek tili bilan bog'liq, o'zbek so'zi yangragan joylar shundaki, General Abdurashid Do'stum o'sha amerikalik harbiylar bilan uchrashganda shu haqda gap bo'ladi. Qaysi tilni bilasiz deganda o'zbek tilini bilaman. Shunaqa boshqa tillarni bilaman degan gaplarni gapirib, rus tilida ular bilan gaplashadi. Keyin bitta qiziq voqea bo'ladi. Kinoni o'rtalarida o'sha ingliz harbiylari bilan, amerikalik harbiylar bilan Abdurashid do'stim inglizcha gaplashadi. Shunda aytadiki, siz ingliz tilini ham bilasizmi desa, men dushmanlarim tilini bilishim kerak deganga o'xshash bir chiroyli gapiradi. Ma'noli bir ibratli gapiradi. Endi film voqealariga o'tadigan bo'lsak, film voqealarini gapirishdan oldin siz shu videoni shu joyda to'xtatib, bemalol shu filmni tomosha qilishga ketishingiz mumkin. Va podelitsiya qilishni, kommentariy yozishni unutmasligingizni so'rab qolamiz. Bu film voqealarida o'sha bir 12 ta harbiy o'sha 2001 yildagi terrorchilik harakatlaridan so'ng Afg'onistonga terrorchilardan o'ch olish uchun keladi va ularni maqsadi, ularni harakatlari bitta narsaga asoslangan bo'ladi. O'sha Tolibonlar joylashgan nuqtalarni aniqlab, uni geolokatsiyasini sputnik orqali harbiy bazaga yetkazadi va harbiy bazadagilar bombardimon qilib, o'sha joylarni, nuqtalarni, Tolibonlar joylashgan joylarni yo'q qiladi. Endi bu nechtadir tochkani, nechtadir nuqtani yo'q qilish jarayonida ular har xil qiyinchilikka tushadi va ora orada o'zbekcha gapirish turadi, o'zbekcha so'zlar ham eshitiladi va oxirida o'sha Abdurashid do'stim ham o'zini qasosini oladi shu amerikalik harbiylar bilan. Endi bu filmda nima uchun ko'rishimiz kerak? Birinchidan harbiy taktika haqida ozgina tushunchalar beradi. Harbiy taktika qanaqa, boshida o'sha 12 ta harbiy qaytib kelib qasos olaman deb qiziqqonlikka berilib, xato berganligi uchun bombalar xato joyga tushadi, boshqa. Endi bu balki to'qima jarayonlardir, lekin urushda shunaqa bir bolalarcha xatolar bo'lganligi bir harbiy taktikani, harbiy bilimda bir qaysi ma'noda odamga, tomoshabinlarga tushuntirishga harakat qiladi. Endi mana shu kinoni ko'rgandan keyin bitta xulosaga keldim. Urush qahramonlari qahramon emas. Bostirib kelganlar qahramon emas. Birovni uyiga bostirib kelganlar hech qachon qahramon bo'lolmaydi degan gaplar. Keyin tinchlikdagi qahramonlar, tinch kunlardagi qahramonlar bu haqiqiy qahramonlar. Mana shuni tavsiya qilib qolamiz, mana shu filmni tomosha qilishdi. Fikr bildiring, komment yozing. Biz ham shunaqa filmlar olish niyatidamiz inshaalloh. Assalomu alaykum O'zbekiston.